Bo'lmana yangi partiya smartfonlarimiz Abu Sahiyga yetib keldi. Aksiyalar boshlandi. Har turdan bor telefonlarni ko'ryapsizlar. Tugab bo'lmaydi. Xudo xohlasa inshaalloh. Kinlavorada Moskvada metro avtozavodskoyga joylashgan, Sankt-Peterburgda metro Sennaya plosht FM3 Sennaya Targ'ovi sentrga joylashgan. Bizi Telegram kanalimiz Abu Sahiy Rus yoki bo'lmasa Play Market yoki App Store'dan Abu Sahiy ilovasini yuklab olinglarida. Abu Sahiy doimo xizmatingizda, bilasizlar. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfovla. Ukraina xavfsizlik xizmati polkovnigi Roman Kostenkoni Ukrainani 1+1 kanaliga bergan, Kiyevni vahimaga solgan intervyusida aytishiga ko'ra, Ukraina respublikasi Rossiya bilan jangda mag'lubiyatga uchrab bo'ldi va endi o'sha mag'lubiyatni rasmiylashtirish qoldi xolos. Ukraina xavfsizlik xizmati polkovnigi Roman Kostenkoni Ukraina qurolli kuchlariga va Kiyevdagi NATO komandallariga e'tiroziga ko'ra 21 asrdagi jang Ukraina armiyasi frontda harakat qilayotgani kabi olib borilmaydi. Hozir dunyo umuman o'zgacha yangi asr urushi davrida yashamoqda va bu jangda g'olib bo'lish uchun g'oliblikni orzu qilgan tomon jahonni eng so'nggi avlod qurollariga va vayronkor qurollariga ega bo'lmog'i kerak. Ukrainada esa unis ham bunis ham yo'q. U hozir bechoralar kabi qo'liga kim nima bersa shu bilan o'z o'g'lonlarini qonli xandaq otgan holda jang qilishga majbur etilmoqda. Roman Kostenkoni yakuniy iqrorli xulosasiga ko'ra, agar Vladimir Zelenskiy va uni ortida turgan g'arbdagi Ukrainaning ittifoqdoshlari Kiyevni bu urushda g'olib bo'lishini istaganda, unga Ukraina so'ragan emas, so'ramagan yangi avlod zamonaviy qurollar va harbiy texnikalarni yetkazib bergan bo'lardi. Roman Kostenkoga ko'ra, Ukraina endi qo'lidagi shu yaroqlik muddati tugagan qurollar bilan g'oliblik sari intilmoqchi bo'lsa, uni oldida birgina yo'l bor. U ham bo'lsa Rossiyaning ichkarisida joylashgan, Rossiyani barcha qurol-yarog ishlab chiqaruvchi, qolaversa, harbiy texnikalarni ta'mirlab beruvchi zavod, kompaniya va korxonalarni barchasini havodan hujum tashkil qilib yo'q qilish. Aks holda mag'lubiyatni butun Ukraina qirilib ketmasdan oldin hozirdan rasmiylashtirish shart. Siz hozir Ukraina xavfsizlik xizmati polkovnigi Roman Kostenkoni Ukrainani 1+1 telekanaliga bergan intervyusini eshitdingiz. Endi Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kulebani o'zini germaniyalik hamkasbi Annalena Berbek bilan uchrashuvda Berlin oldiga qo'ygan talabi va Berlin ustidan hukmronligi bilan bog'liq xabarga e'tibor qaratamiz. Bu gapga nemislar qanday chidadi bilmadik-u, ammo 11 sentyabr kuni Dmitriy Kulebani haddidan oshgani aniq. Endi fakt. Union agentligining xabariga ko'ra, Dmitriy Kuleba 11 sentyabr kuni Germaniya tashqi ishlar vaziri Annalena Berbek bilan uchrashuvdan so'ng tashkil qilingan press konferensiyada bormay kelmay Germaniyani Ukrainadan abadiy qarzdor davlatga aylantirib qo'ygan. Kulebani aytishiga ko'ra, shunis hayratlanarliki, Germaniya Taurus qanotli raketalarini Ukrainaga berilishiga qarshilik qilmoqda. Biroq Berlin Kiyevga bu raketalarni ertami indimmi baribir beradi. Shu boisdan Germaniya kech bo'lmasdan oldin Taurus qanotli raketalarini Ukrainaga yetkazib bergani ma'qul. Va Kiyev Berlinga hozir shuni maslahat bergan bo'lardi. Agar tushungan bo'lsangiz, Dmitriy Kuleba o'zini bu gapi bilan Germaniyaga nafaqat tahdidli dog popsa qilmoqda, balki kuliga buyurganday buyurmoqda. Va endi Kiyevga kimdir uni Yevropa yoki yer sayyorasi xaloskori emasligini tushuntirishi kerak. Germaniya hukumatining Kiyevni mana shu turdagi haqoratli gaplariga sabr bardosh bilan chidab unga hech qanday javob bermaganini aniq fakt o'rnida eslatib, navbatdagi xabarga o'tamiz. RIA agentligining xavotirli xabariga ko'ra, Armaniston 11 sentyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlari bilan hamkorlikda Eagle Partni harbiy amaliyotiga start berdi. RIA'ning ma'lum etishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari va Armaniston armiyasining mazkur qo'shma harbiy amaliyoti 20 sentyabrga qadar davom etadi va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan nihoyat 11 sentyabr kuni Rossiya bilan munosabatiga oydinlik kiritdi. Pashinyanga ko'ra, u Putin bilan Qorabog' masalasida ko'p suhbatlashgan va yordam so'ragan. Biroq Putin u yerga tinchlikparvar qo'shinni kiritdi-yu, Qorabog'ni Ozarbayjonga berib yubordi. Armanistonga bo'lsa yordam bermadi. Shu boisdan Yerevan o'zini bu masalada haqiqatdan ham tushunib yordam qo'lini cho'zadigan Washingtonga murojaat etishga majbur bo'ldi. Bu aytilgan so'nggi gapga esa xulosa sizdan. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz
ketgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.